Assalomu alaykum aziz fizika kursmatlari. Bugun sizlar bilan Rakiston o'quv markazi Chilonzor filial o'qituvchisi Hayjon Aydarov. Bugun sizlar bilan biz bir masalaga bir yechim loyihasi asosida fizika fanidan quyidagi masalani ko'rib chiqamiz. Masala sharti aytayaptiki, quyosh nurlari yer sirtiga 40 gradus burchak ostida tushmoqda. Yer sirtiga perpendikular qilib quvur o'tkazilgan, quyosh nurlarini shu quvur ichiga yo'naltirish uchun ko'zguni gorizontga nisbatan qanday burchakda joylashtirish kerak? Bizda quyosh nurlari yer sirtiga 40 gradus burchakda tushmoqda ekan. Endi bizda masalan aytibdiki, yer sirtiga perpendikular qilib quvur joylashtirilgan mana. Bizda mana shu quyosh nurini shu quvurni ichiga yo'naltirishimiz uchun ko'zguni gorizontga nisbatan necha gradus burchak ostida joylashtirish kerak deyapti. Xo'p, mana bu gorizont deydigan bo'lsam, mana quyosh nurlari bizda mana 40 gradus burchak ostida tushyapti. Endi bu nurimiz ichiga yo'naltirish uchun mana bu ko'zguni necha gradus burchak ostida joylashtirish kerak gorizontga nisbatan. Ya'ni yoki mana bu qanaqadir x burchak deb bo'ladigan bo'lsa, shu x burchak bizga so'ralyapti. Xo'p, bu masalani topish uchun nima qilamiz? Birinchi o'rinda ko'rinib turibdi, tushayotgan burchak degani bu tushayotgan nur bilan normal tekislik orasidagi burchak. Xo'p, normal degani nima degani? Mana shu ko'zguga nisbatan ko'zgu bilan 90 gradus burchak ostida qiladigan tekislik. Ya'ni mana bu ko'zgu bilan normal orasidagi burchak 90 gradus. Endi tushayotgan burchak degani tushayotgan nur bilan mana shu normal orasidagi burchak, ya'ni mana bu burchak mana. Mana bu burchak qanaqadir alfa deydigan bo'lsam, tushayotgan nurni esa alfa shtrix deyman. Alfa shtrix, ya'ni tushayotgan nurimiz teng bo'ladi bizda alfa plus 40 gradusga. Qaytayotgan nur degancha, qaytayotgan nur degani qaytgan nur bilan, ya'ni qaytayotgan nur bilan normal tekislik orasidagi burchak, ya'ni mana burchak. Xo'p, biz optika bo'limini boshida o'rganganmizki, tushayotgan nur bilan qaytayotgan nur, ya'ni tushayotgan burchak bilan qaytayotgan burchak bir-biriga teng bo'lardi. Mana burchakni qaytayotgan burchak deydigan bo'lsam, fi bilan alfa shtrix bir-biriga teng, ya'ni bu ham teng bo'ladi alfa plus 40 ga. Mana bu fi deydigan bo'lsam, fi teng ekan alfa plus 40 ga. Endi ko'rib turibdi, mana vertikal chiziq, bu esa gorizontal chiziq. Vertikal chiziq bilan gorizontal chiziq orasidagi burchak 90 gradus. A bu deganiki fi va mana bu alfa burchak yig'indisi. Fi plus alfa teng bo'ladi bizda 90 gradusga. A fi degani bu alfa plus 40 degani, alfa plus 40 plus alfa teng bo'ladi ekan 90 gradusga. Mana bu yerda alfa topiladigan bo'lsam, alfa teng bo'ladi 25 gradusga. Xo'p, mana alfa burchak topib oldik. Bu 25 gradus chiqdi. Endi bizda muammo mana bu burchak. Shu burchak topsak, bizga natija chiqadi. Endi mana bu ko'zgu bilan normal tekislik orasidagi burchak 90 gradus. Mana bu burchak qanaqadir beta yoki qanaqadir gamma deydigan bo'lsam, gamma, 40 va alfa burchaklar yig'indisi 90 gradusga teng. Gamma plus 40 plus alfa teng bo'ladi bizda 90 gradusga. Alfa degani bu 25, xo'p, gamma plus 40 plus 25 bu chiqadi 65 teng bo'ladi 90 gradusga. A gamma teng chiqadi bundan 25 gradus. Endi x degani nima degani? Ya'ni mana bu burchak buni. Bu ikkita tomon kesishyapti mana. Mana bu chiziq bilan bu chiziq kesishyapti. A vertikal burchaklar bir-biriga teng, ya'ni gamma plus 40 bilan x bir-biriga teng. X teng bo'ladi shunda 40 plus gammaga va uni so'raydigan bo'lsam 65 gradus. Mana hozir natija chiqdi 65 gradus. Xo'p, agar men ko'zguni gorizontga nisbatan 65 gradus burchak ostiga joylashtiradigan bo'lsam, mana tushayotgan nurimiz mana quvur ichiga yo'naltirilar ekan. Bizning javobimiz 65 gradus. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizning kuzatishda davom eting. Savollar chiqadigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.